Muhammad Zahiriddin Muhammad Babur haqida so'rayaptilar. Islombek Sotivoldiyev. Bilishimcha Babur Hindistonda islomni yoyishga katta xizmat qilgan, ammo nega u Samarqandda ekanligida shialik mazhabiga o'tishga rozi bo'ladi? Dunyoni deb iymoniga putur yetkazganmi yoki asli boshqa sabablar bo'lganmi? Rahmat, Alloh rozi bo'lsin, debdilar. Bobur, Alloh rahmat qilsin, Hindistonda islomning tarqalishiga, islomni tanilishiga sabab bo'lgan buyuk katta shaxslardan biri. Shunaqa zotlardan biri bo'lgan. Uni Samarqandda shiyalar, isna ashariyalar bilan ko'rishgani to'g'risidagi tarix xuddi bugungi kundagi diplomatik aloqalarda bo'lgan hodisalarga o'xshaydi. Tarixda yozilgan bir tarafdan baho berilgan masalaga ya'ni xulosaviy yakun yasab bo'lmaydi. Tarix la yadurru jahluhu deydi ba'zi ulamolar. Tarixda bilmay qolgan narsalarimiz zarari yo'q. Tarixdan ba'zi narsani bilmay qolsak zarari yo'q. Biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa bugun bizga tegishli bo'lgan, hayotimizga tegishli, millatimizga, kelajagimizga tegishli bo'lgan eng zaruriy masalalarni ko'zda tutishimiz kerak. Hozir ham masalan diplomatik munosabatlar yuzasidan har bir davlatni rahbarlari boshqa mamlakatlarga borsa, ularning attributlarini olishi mumkin. Unisi bunga taqib qo'yadi, bunisi unga kiydirib qo'yadi. Bunga o'xshagan narsalar bo'lishi mumkin. Bobur haqida shiyalikni qabul qilgan degan gap biroz mubolag'ali. U endi diplomatik munosabat, siyosiy muomala sifatida o'sha sallani kiyganligi to'g'risida gapiriladi-yu, lekin bu juda katta bir haqiqatni ifoda qilmaydi. Bobur, Alloh rahmat qilsin, uni avlodlaridan katta-katta allomalar, katta-katta islomga xizmat qilgan zotlar, Hindistonni yashnatib gullatgan insonlar chiqqan o'sha Olamgiriya kitobi, Olamgirni tashabbusi bilan bo'lgan ulamolar jalb qilingan katta akademik ya'ni tashkilot tashkil qilib kitobni yozdirgan. Olamgiriya, fatvoi Olamgiriya Hanafiy mazhabi ulamolari ichida e'tiborli fatvo kitobi hisoblanadi. Boburning avlodlari shular. Alloh taolo o'tgan rahmat qilsin. Taqsirotlarini afu qilsin. Biz ulardan ibrat o'laroq yaxshi xislatlarini o'zlashtirib, kelajakka shu xislatlarni qoldirib davom ettirishimizni Alloh taolo nasib qilsin. وانتشت روحي